Assalomu alaykum akalar, tan sog'mi? Charchamasdan ishlayman, o'lyapman akalar. Yurmaski navbatdagi velosipedimiz. Ikkovsi ham Maestro. O'ta ideal holatda, hamma yog'i bexijolat. Mana ko'rib turibsizlar. Краска lar xudo xohlasa родной. Apparatlari ham bexijolat. Xijolatchilik yo'q. Apparatlari ham aka olti apparat, немецкий apparat. Ikkinchisi aka egalari ham aka Gelwagenlar qo'yib qo'ydi chiroyli qilib, odam minsin, maza qilsin, minsin deb. 28 размер aka, 29 bas akalar. Ikkinchisi navbatdagi velosipedimiz ham akalar Maestro. Bilan xudo xohlasa 28 diskalar нержавейка, juda ideal holatda. Qosqonlari ham aka tapalaq to'rtburchak нержавейка dan. Buni apparat torpedali akalar. Bexijolat. Ko'rib turganlaringdek, xudo xohlasa bexijolat. Kimga shunaqa velosipedlar zarur bo'lsa, bor aloqaga chiqaverasizlar. 94 324 12 11 telefon nomerimiz. Ro'za Ramazonda xudo xohlasa maza qilib minaverasizlar, xudo xohlasa inshaalloh nasib qilsa. Sog' bo'lasizlar. Layk tashlamaysizlar akalar.